Siz uchun королевский mebel topib qo'ydim. Королева deb nomlaymiz. Mebelni shunaqa idealligidan yuzingiz kelib ko'rsangiz bo'ladi. Mebel bilan farqi bor. Uringan bilan urinmaganning farqi bo'ladi. Narxi ikki xil bo'ladi o'shaning uchun. Bozorga chiqsangiz, uringan mashina bilan urinmagan mashina farqi bormi? Bu mebel ham xuddi shunaqa. Почти deyarli tutilmagan состояние da hech kim arzonga sotmaydi. Har bitta narsaga e'tibor beringlar. Toza фабричный Xitoy, Королева deb nomlangan 5 eshikli спальный garniturimiz. Состояние si bemalol kelib ko'rsangiz ham bo'ladi, garantiyasi bilan beraveramiz. Ko'rinishiga bitta layk bosib qo'ying, qizartirib ham qo'ying, tanishlarga ham jo'natib qo'ying. Двухспальный kiratamiz. Bosh tarafini qarang, go'zalligini. Ikkita тумбочка si bor. Endi trimoni qarang, alohida tema, shunaqa chiroyli trimo. Go'zalligi вообще boshqacha mebelimiz. Декоративный gullar bilan bezatilgan. Narxini 1200 dollarga beraman. Qani, bitta layk bosingchi. Ulashib qo'ying tanishlarga. Salomat bo'ling.